Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Sizu bizni mahalla telekanali orqali didorlashtirib turgan Tangri taologa shukronalar aytib, navbatdagi ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Azizlarim, ko'rsatuvimiz pochtasiga sizlardan ko'plab maktublar kelmoqda. Avvalambor bizga bo'lgan ehtiromingiz uchun sizlarga tashakkurlar aytamiz. Va shuni ta'kidlab o'tishni istardimki, bizga kelayotgan bironta ham maktub ijodiy guruhimiz nazaridan chetda qolayotgani yo'q. Hatto otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvimizda ushbu maktublarning barchasidan foydalanish imkoniyatimiz yo'qligini hisobga olib, otalar so'zi aqlning ko'zi pochtasidan deb nomlangan ko'rsatuvni ham tashkil qildik. Bugungi ko'rsatuvimiz ham sizlardan kelgan bir maktub asosida tayyorlandi. Assalomu alaykum otaxon. Mening ismim Dildora. Ko'rsatuvlaringizni doimo ko'rib boraman. Unda ko'tarilgan har bir voqeadan o'zimga tegishli xulosa chiqaraman. Xudoga shukr, uyli joyliman. Chiroyli va aqlli qizim bor. Turmush o'rtog'im ziyoli. Maktabda dars beradilar. Farzandlarimni juda yaxshi ko'radilar. Oilamiz uchun doimo qayg'uradilar. Ammo mana shunday shirin hayotimga shukr qilish o'rniga nolidim. Natijada oilam buzilib ketishiga sal qoldi. Agar aqlli, farosatli, sabr bardoshli turmush o'rtog'imning o'rnida menga o'xshab hayotga yengilroq qaraydigan kishi bo'lgandami? Bilmadim. Bugun hatto bu haqda o'ylashga ham qo'rqaman. Otaxon, sizdan iltimos. Ko'rsatuvlaringizda maktublarni sahnalashtirib ko'rsatasizlar-ku. Mening maktubimni ham xuddi shunday sahnalashtirib ko'rsatsangizlar. Zora uni ko'rib menga o'xshagan kimdir o'z xatosini anglab to'g'ri xulosa chiqarsa, deya ehtirom bilan Dildoraxon. Azizlarim, biz Dildoraxonning iltimosini inobatga olib, ushbu maktubdagi voqealarni sahnalashtirdik. Hozir uni sizlarning e'tiboringizga havola qilamiz. So'ngra suhbatimizni davom ettiramiz.
Aycan, bugün bayram kılamız ha? Ha kızım. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya dedem tortak çektiler yok. Ya asal kızım kanı bana asal kızım. Wa alaikum assalam ana kızım yaşı mısınız? Dört kişi hemen koyarız ya. Şakam koyamız, ha koyamız. Yem bana şakam olacak esinden çıktık o kızım. Hazırsız o izbalan stallarını bir uzatıp duruyla, ben borup şakam alıp gelemem der o kok mu? Stallarını kamera sana bir uzatıp duruyla. Hadi, pazar kutar ki yenge, stallarını bir uzatıp koyuyla dişizi karım. Hayende, asal kızımı tuğulayan konu nişanlıyımız da bugün ha? Odam akıllı bo'lib, farosati bo'lmasa ham qiyin bo'lar ekan. Nima? Hech narsa. Ya çoştuk vardın ki, kalaysan? Kalaysız, Domullo. Domullo maçta boladı. Ben oktuvçuman. Oktuvçularını hem Domullo deyiş ediyor. Demek koça diyem, Newton nazaryasını oylak bit yapsam mı? Hayır, senem. Newton'u bilerken sen de ha? Ben bosam, bozardan başka nesini bilmesen kere de bir gendim. Bozarçı bosagem, senge okşap elden çıkkanımız yok. Nige keçe? Sabitli tug'ilgan kuniga o'tmading. İşim bor edi. İş? Ha. Qanaqa iş kechasi? Nima yoki bola chaqa kirsir, ha? Supursidir. E bo'ldi qil. Qizchamni tug'ilgan kuni edi. Qizing tug'ilgan kuni? Ha. Qizing tug'ilgan kuni bo'lsa, xotining kecha qizchangni yetaklab onasinikiga ketayotgandi-ku. Jilovni xotinga berib qo'yibsan-da. E og'zingga qarab gapir. E o'zingni bos. Bundoq aralashib turgin. Boshni og'ayni garchilik degan narsalar ham bor. Bo'pti, mayli. Yaxshi bor. Tashab qo'yaman. Yo'q, yo'q, rahmat. Omon bo'l. Bo'pti, o'zing bilasan. Bermadjon. Ha, mana mahallamiz Allohga shukr. Hamma yo tinchlik. Mana otajon aka, mahallamizni mana ko'rdinglar. Ha. Tinch. Iloyim baraka toping, baraka toping. Aholimiz ham o'zaro bir-biri bilan ahil. To'g'ri. Lekin shu guruch kurmaysiz bo'lmasa ekanda. Iye. Tinchlikmi, Sherjon? Nima gap? Tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik. Ha, ana Rasuljon akani bilasizlar-a? Iye. Qaysi Rasul? Ana u tramvaychi emasmi? Ha, shular. Hozir nafaqadalar. Xabaringlar bor, 5-6 oy oldin kelin tushirgandilar. Ha, to'y qilganida to'yda bo'lganmiz. Nima gap? Ha, shu yoshlarning orasida ozgina kelishmovchilik bo'lib qopti shekilli. Ajrashish darajasiga borib qolishibdi aka. Yo, tavba. Hozirgi yoshlarga hayron qolaman. Nima hayotni bular o'yinchoqdi, biladimi? Ey, yoshlarni-ku yosh deymiz. Ammo qariyalarga nima bo'lyapti? Ha bu qudandalarga nima bo'lyapti? Men ham shuni aytaman-da, Odiljon aka. Mana har holda sizlar ko'p ko'rgansizlar. Yarashtiruv komissiyasi bilan birgalikda mana shu xonadonga birgalikda borsak, shu xonadonning muammolarini o'rgansak, sizlarning maslahatingizlar juda ham kerak bo'lardi-da shu xonadonga. To'g'ri-ku, ya. Ammo tushunmaydigan oilalar ham bor-da. Bunday oilalarning ishiga Oqsoqol umuman aralashmang. Odiljon aka, bo'lmaydi. Odiljon aka, siz bilan biz o'zimizni bunaqa olib qochadigan bo'lsak,
Gülde aileler acıraş geçiyordu ki aka. Doğru ters reis. Boramız. Hay yaşayın. Ha bu başka bir yer. Şermacan. Bu gap açılgende aytıp koyak olay. Meniyem ana o yan koşunum var ki. Uşanik diyem her günü cancal. Kulağım yiyeni ye vardı. Ana o oktuğuşu var ki. Şuracan. Ana uşanik de. Şuracan ozu yakşı git ki. İşke boradı. Uyga qaytib keladi. Masalas ko'rganimiz yo'q ko'ch. To'g'ri, masalas bo'lib yurmaydi. Odamni tashqi ko'rinishiga qarab baho ber bo'lmasa kanda. To'g'ri. Muammo borki, uyda har kuni janjalda. Ko'rgan odami xavos keladiku unga. Bir ikki kirsammi yoki kirmasammi deb o'ylab qoldim. Ammo er xotinini o'rtasiga eshit ketgan tushadi deb aralashmadim. Chiqmadim. Ana ko'rdingizmi aka? Ana shuning uchun ham mana shu masalalarda birlashmasak bo'lmaydi. Eshitgan quloqqa ham yaxshi emas-da aka. Ha, bu gap to'g'ri. Aralashish kerak ekan. Ha. Bo'lmasa nima qilamiz? Birinchi shu Shuhratjonnikidan boshlaymiz, maqsoqol. Shu qilaylik. Boraylik. Bo'lmasa yuringlar. Men o'zim boshlab boray. Qani, yuring. Yuring, maqsoqol. Azalqızım, ovqat yeb oldingizmisiz? Dildora? Dildora? Ey, kelganim yarim soatdan oshdi, ovqatingni bermaysanmi? Ovqat tayyor-ku, shundoq suzib yeng. Ko'ryapsiz-ku, kir yuvyapman. Ovqat olib ket dedim senga. Dildora. Dildora. Nima deysiz yana? Nima qilganing bu? Nimaga ovqating ham sovuq, choying ham sovuq? Menga qarang. Tayyor ovqatni istifasiz bo'lmaydimi? Men ham har kuni ovqat qilib, uy yig'ishtirib, bolaga qarab charchadim. Charchadim. Nima charchadim? Nima tog'dan o'tin tashib kelyapsanmi, charchadim deysan, ha? Otada jon chodamlab kelayman. Yo'q, asal qizim. Menga qara. Turonningdan bu yoqqa o't. Tez! Kirxonangga! Men o'rgildim senga yordamchidan. Bolaga baqirma, bolada nima ayb? Ha, hamma ayb menda, siz yaxshisiz. Kirxonangga dedim. Oldin dadang o'zini vazifasini bajarib qo'ysin-da, keyin mendan talab qilsin. Qanaqa vazifa haqida gapiryapsan? Siz-chi?
ro'zg'ori butlab qo'ying. Xo'pmi? Keyin menda hamma narsani talab qilavering. Tushundingizmi? Ro'zg'ori butlab qo'ying. Nima? Och qolyapsanmi? Yo yeyish ichishdan biror kamchiliging bormi? Ha? Bir gap gapirsa, yeyish ichishingda kamchiliging bormi deydi har safar. Men qatorlachi, har kuni har xil kiyinib, bo'yniga qo'sha-qo'sha tillarni taqib, yalloqib yuribdi. Meni yurishimni qarang. Yalang'och qoldingmi? Bor ana shkafni ochib ko'r, qancha kiyiming bor. Namuncha noshukurchilik qilasan, ha? Menga qarang. O'sha shkafdagi kiyimlarni-chi, ko'chaga kiyib chiqishga uyalaman. Seni dastingdan biror kun ham tinchlik yo'q. Nima istaysan o'zi? Siz nima istaysiz mendan? Mehr istayman, mehr. Uyga kelganimda kulib kutib olishingni istayman. Oilam bilan tinch, totuv o'ynab kulib yashashni istayman. Osh-ovqatimni vaqtida issiq berishingni istayman. Mehr-oqibat, e'tibor istayman. Nima istayman? Sizchi? Siz oldin menga mehr bering, keyin mendan kuting. A nima qildiysan bo'lmasan? Ishga borib kelsam, topganimni hammasini uyga olib kelsam, nima qilishim kerak yana? Shu yaxshi ish bo'ptimi? Sizni bir oyda zo'rg'a topganingiz odamlar bir kunda topib keladi. Men sizga 1000 marta aytdim, ukamni yoniga bozorga chiqing deb. Siz bo'lsa ovqatni ham zahar qilding. Bor yo'qol. Bor yo'qol. Ha? Yoqmadimi? O'zingiz boshladingiz-ku? Noshkur banda senga xudo bas kelmasa, bandasi bas kela olmaydi. Qaniloxon, tinchlik amonlik xotirjamlik bo'lsin. Allohu akbar. Shoja yaxshimisiz? Qizim, nevaram yaxshi yurishibdimi? Rahmat dada. Hammalari yaxshi yurishdi. Sizlarga salom deb yuborishdi. Salomat bo'lsin. Salomat bo'lsin. Bu nevaramiz olib kelmabsizlar. Hali olib kelaman dada. Bafurja bo'lib bir olib kelaman. Shuhratjon, chamamda bir yumush bilan kelganga o'xshaysiz. Ha dada, shu oxirgi paytlarda Dildora bilan kech chiqish olmayapmiz. Shunga nima qilishni bilmay, ming istihola bilan sizlarnikiga kelgandim. Chiqisha olmaysizlar-da. Og'zi havas qilib yaxshi niyat bilan meni hasratda sizga guldek qizini bergan edim. Onasi. Sekin, sekin. Hozirgi paytda popka ko'tarib ro'zg'or qilib o'tardimi? Mana o'g'limdan o'rganib oling. Qo'lida jaraq-jaraq pul. Yegani oldida, yemagani ketida. Oyi, biz ham och qolayotganimiz yo'q, xudoga shukr. Ha, qizim bilan nevaramni orzu-havasini qilib bera olmayapsiz-ku. Yana och qolayotgani yo'q deysiz. Onasi. Ha, o'qituvchilik ham yomon kasb emas. Mana men bu hayotda nimaga erishgan bo'lsam, ha shu o'qituvchilikni orqasidan erishganman. Voy xudoga shukr, yaxshi ham o'qituvchi bo'lgan ekansiz. Shu bittagina hovli qoldi. O'g'lingizni qarang. Hali voyaga yetmagan ikkita o'g'liga ikkita uchastka sotib qo'ydi. Mayli dada. Men ham bora qolay. Ozgina yumushlarim bor edi. Ha, choy poy ichib ketarsiz, shoji. Rahmat dada. Choy ichmagan joyimizni hali bir kelamiz. Ha, mayli. Qani Ilohim. Tinchlik yomonlik, xotirjamlik bo'lsin. Ilohim qo'shganingiz bilan qo'shib qaring. Alloh.
Vay azim ki. Sağ olun yavrum. Ki aleyküm selam. Sağ olun. Ki. Yaxşı oturursunuz? Ha, kırçkarı gibi. Xoş. Uydagilar yaxşı mı azim? Bu var mısın? Rahmat yaxşı, xudo olsun. Oyun bana adam salonu içti. Ha, salonu içti. Potcha ko'rinmaydimi? Ha, potcha ishga bormasa, maktab yopilib qoladi-yu. Qo'ysiz shunaqa gaplarni zotar. Necha marta aytdim. Oyligi kutib o'tirguncha azimni yoniga bozorga chiqing deb. Bu kishi ko'nmaydilar. Nima bozorda pul oqib keladi deb o'ylaysizmi? Bu zamonga nima qildi? Zamon o'zining joyida turibdi. Agar bilsangiz, potchamga o'xshagan o'qituvchi hamma yerda hurmat qilishadi. Qani ilohimni tishi xotirjamlik bo'lsin. Voy. O'zi hozir keldingmi, o'tirib borardi, ovqat qilibmanmi? Ishlarim ko'p, opa, keyingi safar xudo xolisa. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Uydagilarga salom etgin. Sizlar podchamga salom et. Yo'q, o'tib ketmamda, kelib tur. Xo'p, xo'p. İki safardan beri etibor qilaman. Kayfiyating boshqacha. Oilang tinchmi? Tinch, rahmat, Xudoga shukr, tinch aka. Menga to'g'risini ayt. Seni bugun ko'rayotganim yo'q. Nimadandir xafasan. Ishing joydami o'zi? Hammasi yaxshi, joyda deyapman-ku aka. O'tgan safar borganimda bir-birlaringga er-xotin tomshayib o'tirdilaring. Oralaringda biron gap o'tdimi? To'g'risini aytsam aka, hech. To'g'risini ayt. Bir-birimizni tushuna olmayapmiz. Har ro'zg'orda bo'ladi-da. To'g'rimi? Bir kun bundoq, bir kun undoq. Bizda har kun shundoq bo'layapti-da aka. Birovga aytishga ham uyalasan kishi. Nima, men senga birov bo'lib qoldim? Yo'q, nima gapiryapsiz? Shuning uchun ham sizga aytyapman-da. Umuman gap uqtira olmayapman keliningizga. Murosa yo'lini topish kerak uka. Bir kun janjal bo'lgan uyda 40 kun baraka uchadi deyishadi. O'tgan safar borganimda razim soldim. Farzanding ham sizlarni bu janjallaringdan bezib qolganga o'xshayapti. U bir gapga tushunsa ekan aka. Topib olgan gapi uyga kam pul olib kelasiz, maktabni tashab bozorga chiqing deydi. Ne? Nima bozorda birov pul tarqatyapti ekan? Men ham shuni aytaman-da. Kelinizga qo'ysa tagida mashina bo'lishi kerak. Kiyimlari turli xil qimmat kiyimlar kiyish kerak. Turli xil taqinchoqlari bo'lishi kerak. Qasr uyda yashash kerak. buni kim xohlamaydi? Buni men ham xohlayman. Xo'sh. Lekin hammasiga sabr bilan, shukr bilan erishiladi-ku axir. Mana shuni tushuntira olmayapman. Shuni tushuntir, aytgin. Yaxshilab tushuntir. Tushunmaydi aka. Tushunishni xohlamaydi. Uni ustiga bir narsa desam, bolani ko'tarib onasinikiga ketib qoladigan odat chiqargan. O'zi hammasiga onasi aybdor. Keliningizni qaynonam zaharlayapti aka. Qo'ysangchi bunaqa gaplarni. Yo birontasi kelib senga biron narsa o'rgatyaptimi, gapiryaptimi? Aka, qaynonamni siz bilmaysiz-da. Qaynonamni bilmaysiz. Qaynonam, qaynonang miyasini yeb qo'ymagandir. Oxir oqibat, o'rtada farzanding bor. Ajralib ketishlaringni u ham xohlamaydi-ku. Bolamni yaxshi ko'raman, ajrasha olmayman. Ana shuni biladi u, gap shunda. Bilmadim uka, unda bilmadim. Ammo bunda yashab bo'lmaydi. Bolada nima ayb? Yo kelin bilan o'zim gaplashib ko'rayman. Yo'q, aka, qo'ysangizchi. U bir gapga tushunsa ekan. Tushunolmayapman. Axir bir yo'lni topish kerak. Sen erkaksan har holda. Mayli, keyinga aytaman. Ertaga biron bir narsani bahona qilib kelinni oldiga borib keladi. Qani bilsinchi maqsadi nima ekan, nima xohlayapti o'zi. Shunga qarab ish qilarmiz. Buni muddaosini aytdim-ku sizga aka. Mayli. Hammasi yaxshi bo'ladi, xavotir olma. Qorning ochdir, biror narsa aytaymi? Mayli, mayli. Xo'p. Ha, Dildor. Shirinni tug'ilgan kuniga borasanmi? Hamma sinfdoshlar kelar ekan. Ha, sen nima? Hamma bilan gaplashib chiqdingmi? Albatta-da.
Voy dugonajon aytgancha. Kechirim, bitta palto olib keldi. Ko'rsang, qotib qolasan. Bunaqasi hali hech kimda yo'q. Qayerdan otdi? Nechi pul ekan? Pulini surishtirib o'tiramanmi? Kecha to'yimiz bo'lgan kun edi. Shunga surpriz dedilar. Ering ajoyibda o'rtoq. Bizniki na yubileyi biladi, na tug'ilgan kunimmi? Ha. Erni ko'nglini olishni bilmaysan-da. Ey. Biznikida ko'ngil yo'q, tosh o'rtoq, tosh. Ha, aytgancha, kecha do'konda Nozini ko'rib qoldim. Qaysi Nozi? Ana bu Nozi bor-u, sinfdoshimiz Nazokat. Ha, puchuqmi? Yaxshi yurgan ekanmi? Yaxshi. Esimdami, qanaqa bo'lib yurardi? Ozg'in bo'lib. Voy, ko'rsang, shunaqa semirib ketibdi, zo'rg'a tanidim. O'zi ham rosa tillolarga burkanibdi. Yo'g'e. Eri qanaqadir firmada buxgalter bo'lib ishlayotgan ekan. Voy, dugonajon, mayli, yana gaplasharmiz. Bog'chaga borishim kerak edi. Mayli, o'rtoq. Yo'q bo'lib ketma, qo'ng'iroq qilib turgan. Aha, xo'p, mayli. Ertaga kechga tayyor bo'lib tur. O'zim olib ketaman. Ha. Hali mashina ham oldingmi? Voy, eshitmadingmi? Ancha bo'ldi-yu. Mayli, dugonajon, yana gaplashamiz. Xayr. Bo'pti. Alo, onasi, yaxshimisan? Ha, rahmat. Va alaykum assalom. Ha, eshit. Shuhratlarnikiga borib kelishingga to'g'ri kelyapti. Menimcha, Dildora bilan orasi yaxshi emas-u. Ha, gaplashib bilib kelguncha nima gap ekan? Bo'pti, kechqurun gaplashamiz. Yo, ishdaman, ishda. Xo'p, xo'p. Bo'pti, xo'p. Yeb o'tiring. Ovqatni qachon qilasiz? Kech bo'lib qoldi. Kenaya. Uyda tuzuqroq masalliqam yo'q ovqat qilishga. Bir narsa. Husanjon, o'zingiz pazanda bo'lsangiz, bor masalliqlaringizni qozonga tashlasangiz, ajabsanda taom chiqadi. Uning ustiga hozir xo'jayiningiz ham ishdan kelib qoladilar. Ha. Hozir keladi. Kurs chiqqonga o'xshab. Papkasini qo'ltig'iga qistirib. Voy. Nega unaqa deysiz? Bilasiz, erkak kishining sergisi oshqozoni orqali o'tadi. Keyin qizingizni bog'chaga berib, o'zingiz ham ishga kirsangiz bo'lardi. Menmi? Oilasini boqolmasa, nima qilib er bo'lib yuribdi? Topib kelsin. U kishiga ham oson emas. Maktabda o'quvchilar bilan tillashish ham o'zi emas. Menga osonmi? Kinnaya. Bir qancha orzularim bor edi. U kishi nimamish? Meni hurmat qilmaysanmish. Ro'zg'ori mana bunday qilib butlab qo'ysin. Men ham bilaman qanaqa hurmat qilish kerakligini. U kishi ham juda siqilgandir. Siqilmay o'lsin. Unday deming. Unday demi? Axir erisku. Er bo'lmay ketsin. Ukamga aytdim, bozorga yoningga ol dedim. Bu kishi nimamish? Men bozorga chiqmaymanmish. Endi bu bozor ham har kimning joyi emas. Bozorda ishlash uchun ham o'quv kerak. Keyin bilasizmi, Osinjon, erkak kishi uyida tinim topmasa, ko'chadan halovat qidiradi.
Şunusidan qo'rqaman. Keneye, qayniz kimge keri? Hozirchi, cho'ntagingizda pul bo'lmasa, hech kim siz bilan muomala qilmaydi. Ey, yana ozgina chiding. Agar o'zgarish bo'lmasa ketaman. Keyin ana kimga uylansa uylanaversin. Unaqa demang. Bu ish siz o'ylaganchalik oson ish emas. Bolalaringizni tirik yetim qilib, ozgina sabr qiling. Oyi 15 yorug', 15 qorong'i deyishadi. Eriz ichmasa, chekmasa. Meni orzu-havaslarimni ushaltirib qo'ysin. Keyin ichib, chekib yuraversin. Mayli. Qo'ying shunaqa gaplarni. Sitoraga ovqat qilgin deb keluvdim. Tong yana pishirib kuydirib qo'ygan bo'lmasin. Men ham bora qolay. Yaxshi o'tiring. Mayli, o'tirsiz bo'lardi. Janjal ko'chaga chiqmasin deb ming harakat qilganim bilan tunov kuni maktabdagi tadbirga kelganda Azim ham o'zini olib qochdi. Tushunmadim. Mendan xafami yo opasining fe'lini bilgani uchun xijolat bo'lyaptimi? Qaynotam bechora ham ikki o't orasida qolganga o'xshaydi. Qaynonimda ko'p gap bor-da. Xotinim ham onasini gapini aytadi. Oldilari bunaqa emasdi. Sal kech qolsam, qachon kelasiz deb xavotirlanib telefon qilardi. Hozir esa, ey Xudoyim, o'zing to'g'ri yo'lni ko'rsat. Degan ekansiz rais bova. Maktabda yozuv chizuvlarim ko'payib ketib kech bo'lib qoldi. Shunda ham qarasam xonangizni chiroq yoqiq ekan. Ha, Shuhratjon. Mana bizda ham juda ish ko'p. Bir yaxshi gapni eshitib, xursand bo'lsak, bir yomonini eshitib xafa bo'lib qolamiz. Endi mahalla ham katta bir oila. Ha. Uni ham boshqarish o'zi bo'lmaydi. Ha, yashang, to'g'ri aytasiz. Xo'sh, Shuhratjon. Uydagilar kelin, bolalar tinchmi? Yaxshi, rahmat. Nega bo'lmasam uncha xomush ko'rinasiz? Uy tinchmi? Ha, Xudoga shukr. Tinch, rais bo'l. Shuhratjon, siz o'qimishli, ziyoli yigitsiz. Bilaman, erkak kishi oriyatli bo'ladi, birovlarga dardini aytib yurmaydi, ichiga yutadi. Lekin shu nazarimda kelin bilan oralaringda salgina shu kelishmovchilik bo'lib turibdimi deyman-da. Yo'q, ey rais bova, bunaqa gaplarni qayerdan oldingiz? Endi teshik quloq eshitdi. Muammo nimada, Shuhratjon? Rais bova, qanaqa muammo haqida gapiryapsiz, tushunmayapman. Shuhratjon, er xotinni orasiga o'zi asli esini yegan odam tushadi, bilasiz. Ammo sizdan ko'ra 3-4 ta ko'ylakni ko'proq yirtganman. Bunaqa kelishmovchiliklarni vaqtida agar oldini olinmasa, oqibati nimaga olib kelishligini juda yaxshi bilamiz. Shuning uchun mendan xafa bo'lmang, Shuhratjon. Yo'q, rais bova, qiziqmasiz. Nimaga xafa bo'lay? Barakalla. O'tgan kuni akangiz bilan gaplashgan edim. Uni ham bosh qotgan, nima qilishini bilmay yuribdi. Endi jigarsizda endi rahmi keladi, achinadi. Albatta. Shuning uchun siz bilan bir ochiqchasiga gaplashib olsak.
Vaziyatni siz menga tushuntiring, birgalashib yechimini topamiz. Hech kimga bildirmayman deysan u. Baribir uydagi gap ko'chaga chiqar ekanda rais bo'l. Yo'q, siz bunaqa xijolat bo'lmang Shuhratjon. Qaysi xonadonda janjallar yo'q deysiz? Har bitta xonadonda bor narsa bu. O'zim o'qituvchi ziyoli odam bo'lganligim uchun men uchun moddiy hayotdan ko'ra ma'naviy hayotni boyligi ustun turadi. Siz oldingizga ham didi yoqib boribdi-da, Savil. O'z uydami? Hali kelgani yo'q. Keladi. Kimga qayerga borardi? Shu dadang o'qimishli, odobli deganlarga bergan. Bunaqaligini bilganimda, voy ikki dunyo bir bo'lsa ham bermagan bo'lardim-a? Nima qiling? Dugonalarim ham oldida-chi tilim qisiq oyi. Bir chekkida xor xaroba bo'lib yuradigan bo'lib qoldi. Eringning ahvoli bu bo'lsa. Ha, ukang bilan ishlashga ko'ndirmadingmi? Gaplashdingmi? Voy oyi, gapirdim. Nimamiz? Savdoyam bir ilim, meni qo'limdan kelmaydi dedi. Seni ham xudo urgan. Bitta eri eblab yo'lga sola olmaysanmi? Voy oyi, ko'nmasa nima qilay? Menga qara. Ertaga bir bahona qilganday janjal ko'tar. Arazlab bolangni ko'tarib kelvol. 5-6 kun sensiz yashasin, qanaqa bo'lar ekan keyin? Qadringa yetadi. Shunaq qil bo'lar. Mayli oyi, yaxshi o'tiring. Bo'pti, o'zingga qara. Ko'p ham asabingni buzma, xo'p. Siz siqilmang. Hamma ishi ham chorasi bor. Men yana bir kelin bilan bir gaplashib ko'raman, xo'p. Ey rais bova, bilmadim u. Keliningizga bir gapni tushuntirish juda ham qiyin. Ey, Shuhratjon. Qalovni topsang qoram yonadi. Shunaqa deng. Ha. Endi kech bo'lib qoldi. Siz hozir uyga boravering. Ertangni yana bir gaplashamiz, xo'p? Xo'p, rais bova. Xo'p, rahmat rais bova. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling, mayli. Xo'p. Sog' bo'ling. Xo'p, yaxshi bo'ling. Assalom qizim. Seni ham bu yerga yordim-a? Bor, xonaga borib qulay qoling qizim, xo'pmi? Xo'p. Hozir men ham charchaganman, kirib dam olaman. Xo'pmi qizim? Bor, xonaga borib qulay qo'y. Kecha Shuhratjonni chaqirtirib gaplashgandim. Ancha oriyatli yigit. Endi bildirmayman deydi-yu, lekin masala ancha chigallashib ketgan nazarimda. Ha, shunaqa. Men ham hech tushuna olmayapman. Eri xotin
hiç murosaga kela olmayapti shekilli. Shuhratjon o'qimishli yigit. Kelin esa uyda bolasi bilan. Asli mana shu tafovut bir-birlarini tushunolmasliklariga asosiy sababmi deb o'ylayapman. Kecha keliningizni yuborgandim. Xo'sh, qani borib kelchi, kelinning maqsadini bil, nima xohlayapti o'zi deb. U ham hech narsani tushuna olmay xunob bo'lib qaytdi. Ha, men ham kelinning ota-onasi bilan gaplashgandim. Xo'sh, shu onasida ko'p gap borga o'xshaydi-da. Xudo xola nima deydi, Shermat aka? Xudo xola nima derdi? U Shuhratjondan xafa. Topa olgan gapi topish tutishini mazasi yo'q. Shunga o'xshagan chuchmal gaplar. Ya, kelinni ham gapi shu emish. A nima qilsin? Maktabda ishlasa, bozorga chiqsinmi? Nima bularni tanlayini Xudoim pul bilan ko'targanmi deyman. Endi xafa bo'lmayin-u. Aslida mana shu chiganliklarni mana shu darajaga yetib kelishiga sizni ham yaxshigina aybingiz bor. Otangiz rahmatli tirik bo'lganlarida mana shu narsa bu jarayongacha yetib kelmagan bo'lardi. To'g'ri, to'g'ri. Shermat aka, lekin Shuhratni bilasiz-ku, ichimdagini top deydiganlardan. Gapirmayapti menga ham. Lekin boshida sezib yurdim, hech kimga bildirmay xotinini insofga kelishni kutgan. Keyin esa bilmadim. Masala jiddiy. Oila ajrashish ostonasida turibdi. Eng yomoni kelinni onasi mana shu narsani oldini olish o'rniga yonib turgan olovga yog' sepayapti. Shunisi yomonda, Shermat aka. Shuhrat bolasini yaxshi ko'radi. Agar yaxshi ko'rmaganda allaqachon orasi ochiq bo'lib ketardi ularni. Men ham kelinni bir chaqirib gaplashib ko'raman. Yaxshi bo'lardi. Endi bu yog'iga yolg'on aralashtirib bo'lsa ham mana shu gulday oilani saqlab qolishga harakat qilamiz. Albatta, Shermat aka, rahmat sizga. Harakat qilamiz aka. Qani choydan iching. Rais mahalla idorasiga borsin degan ekan, bordingizmi? Hoynahoy, xotiningni mahkam tut, qattiqroq ushla deb tayinlagandir. Xuddi shunday. Qulog'imga qo'rg'oshinday quyib yubordi. O'sha raisingizchi hech narsani tushunmaydigan odam ekan. Shunga ishonganmidingiz? A? Ha? Og'riz yengil qilib berdimi? Voy banda, u ham sen bilan meni tinchimizni o'ylayapti. Nima kimdir seni tarafini olsa yaxshi, tarafini olmasa yomon ekanda, ha? Sizchi? Bundan keyin menga umuman gapirmang. Eshitdingizmi? Ya bo'ldi, bas qil. Nima xohlaysan o'zi? Didiyolaring qildog'imga keldi. Yo'qol. Nima? Qo'lingizdan keladimi? Yo'qol. Bo'ldi. Men siz bilan boshqa yashamayman. Hozir o'sha raisingizga borib aytaman, ajrashtirib qo'ysin. Keling qizim. Sizga gapim bor edi. Xo'p. Hozir mana shu opangiz bilan gaplashib oling, keyin kirasiz, xo'pmi? Ha, singlim, odamzod mana shunaqa xomsut emgan banda. Afsusdaman. Meni kechiring. O'shanda sizga gapingizga quloq solsam bo'lar edi. Hech kimning gapiga e'tibor bermadim. O'zimni bilganimdan xorlandim. Mana endi jabr ko'ryapman. Mayli. Xafa bo'lmang. Xudoim o'zi mehribon. Erimsiz ham yashay olaman deb o'ylagandim. Oilada erning, otaning o'rni bo'lak ekan. Bolalarim ham katta bo'lib qoldi.
ularni bir o'zim eplay olmayapman. Otasi bo'lganda sal hayqarmidi. Mana shunaqa. Ming qo'shchiga bir boshchi deb bekorga aytishmagan ota-bobolarimiz. Qarindoshlarim ham maslahat berishdi o'rniga erimni yomonlab har xil keraksiz gaplar gapirishyapti. Ota-onamda endi men bilan ishi yo'q. Hech kimni birovni kuniga kun bo'la olmaydi, singlim. Ona jonimni tor qorniga siqqan. Uyiga ham sig'sam kerak deb o'yladim. Kenayim bo'lsa, o'tirsam bor, tursam sopoq dedi. Ayniqsa bolalarimni chirkib tashlaganida ichimdan bir narsa uzilib ketganday bo'ladi. Onajonim men tomon bo'lib turardilar. Endi bo'lsa hech narsa deyolmaydi. Tili qisiq. Yoshlara, yoshlara. O'zingizlarni bilganinglardan qolmaysizlar. Kattalarni gapiga kirmaysizlar. Beva xotinga Buxorodan gap o'tar deganlar rost ekan. Har xil og'ziga kuchi yetmaganlar gap otishni boshladi. Attaga, attang. Eng yomoni mana shuda, singlim. Tul xotinni kuni qursin. Eri hayotda ko'z yumganlarni-ku mayli, tushunsa bo'ladi. Sizlarni nima jin urdi? Ha? Ish olibdan ko'chmasdan oldini olish kerak edi, singlim. Bizni dushman bildinglar. Bolalarim katta bo'lib qoldi. Birovlarni yeb ichishiga, kiyim ichishiga havasi keladi. Bu yog'ini totsam, bu yog'ini yog'ini tortsam, bunisi bo'lmaydi. Ahvolingizni tushunib turibman, singlim. Endi hammasi boshqacha bo'ladi. Men xatolarimni tushundim. Meni Komil akam bilan yarashtirib qo'ying. Shuni sizga iltimos qilib kelgandim. Bu nima deganingiz? Bu narsani oldinroq o'ylash kerak edi-ku, singlim. Eriz 2 yil sizlarni kutdi, to'g'rimi? Oraga necha marta odam qo'ydi. O'zingiz-ku ko'nmagan. Ha? Mana yaqindagina bir farzandi bor, beva ayolga uylan degan. Ha? Jahl chiqqandan keyin aql ketadi, mana shunga aytishyapti, singlim. Ey oila, muqaddas qo'rg'on. Bu qo'rg'onni kim buzmoqchi bo'lsa, uni kosasi ikki dunyo oqarmaydi. Har narsada bir hikmat bor degan shu bo'lsa kerak. Bu ayolning taqdiri xuddi menikiga o'xshar ekan. Gaplarini eshityapman. Xudoyim, sen ham kech bo'lmasdan o'zingni och deyotgandek bo'ladi. Tovba. Thank you.
Adin qani qizim? Adam, sen uyda o'tirib tur, men bozor qilib kelay deb chiqib ketdilar. Mayli unda, yur. Kiyimni almashtirib olay. Kim birgalikda stol yasatamiz? Albatta pishiramiz qizalog'im. Archa ham bezatamiz. Senchi qizim, adinga qo'ng'iroq qilganda oyim ikkalamiz to'rt pishirar ekanmiz, shunga bizga masalliqlar olib kelib bering degan, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Bora qol. Keyin amakilaringni chaqiramiz. Dasturxonni bezatib, birgalikda yangi yilni kutib olamiz. Mana azizlar, Dildoraxonning iltimosiga binoan u yozgan maktub asosida tayyorlagan ko'rsatuvimizni tomosha qildingiz. Ko'rinda men Dildoraxon singlimga rahmat aytmoqchiman. Chunki inson zoti xomsut emgan banda. Hammamiz ham xato qilamiz. Ammo xatolarimizni o'z vaqtida anglab, undan to'g'ri xulosa chiqarish. Qola bersa, boshqalar ham shunday xato qilmasligi uchun o'zida jur'at topib, uni oshkor qilish hammaning ham qo'ldan kelavermaydi. Azizlarim, bizga ajratilgan vaqt ham poyoniga yetib bormoqda. Sizlar bilan xayrlashar ekanman. Mahallangizga obodlik, oilalaringizga farovonlik, qalbingizga xotirjamlik, tanangizga sihat-salomatlik tilayman. Istagimiz oila degan mustahkam qo'rg'oningiz doimo mustahkam bo'lsin. Shuning bilan sizlar bilan xayrlashamiz. Yana oynai jahon orqali uchrashguncha xayrlashib qolamiz. Xayr azizlarim, omon bo'linglar.